Kim edi bu? I ha, uylanganman-ku. Rahmat. Haligi yuz qo'llaringizni yuvib chiqsangiz, nonushta tayyor edi. Mazzami menga? Yuzingizni artib oling. Rahmat. Mazzami menga? Kechga nima ovqat qilib qo'ying? Bilmayman. Rolton damlab qo'yasin. A, boshqa ovqat bo'lmaydimi? Endi men roltondan boshqa narsa yemaganman-da. Unda siz ishdan kelishingizga go'shtli qilib manti qilib qo'yaman, bo'ladimi? Mazzami menga? Mayli, yaxshi, o'tiring. Ko'cha salqinroq edi. Ustingizga kiyib oling. Mazzami menga? Ey, to'xta. Boshliq bilan gaplashdik. O'ttizga berilsang, chilling chiqquncha damda olur. O'rningga biz ishlab beramiz, yarim. Yo'q. Mazzami menga? Mazza.